Ayolingizni xotin emas, xonim deb ayting. Ichingizda mardlari bo'lsa, suyukligim, yorim deb ayting. Xotin demang. Sovuq bu kalom. Hech bo'lmasa ayolim denglar. Yolg'onda kam. Bir yilda bir bor senda fikru xayolim denglar. Xotin deya alqamang zinhor. Gap bo'lmasa ayting ismini. 25 yilda bo'lsa ham bir bor maqtab qo'ying uning husnini. Onasi deng, onajonisi deng. Ayting, sizdan nima ketadi? Axir bitta shirin so'zingiz 1000 yil yashashiga yetadi. Xotin deysiz, hoy deysiz goho, go'zalim, jonim desa bo'lmasmi? Bitta so'zdan, birgina so'zdan yarimgina ko'ngli to'lmasmi? Ranjitsalar gohida bilmay, mayli, qancha bo'lsa urishib to'ying, ammo yoshi 40 dan oshsa ham yaxshi qiz deb chaqirib qo'ying.